Bolalar, qaranglar, sizlarga полностью nima qilish kerak, Mosbitdan qanday bonus olish kerak, hammasini ko'rsataman. Qaranglar, birinchi o'rinda Mosbitdan olgan narsa mana shu kompyuter. Короче, shunday stavka qildim. O'tdi, всё, oldim. Qaranglar, promokodga iSphere promokodini shuni kiritasizlar. Kiritgandan keyin borku, eng kamida 50 ming so'mda, onasini ming so'mda, ko'chada yo'q qilib berasizlarda shu pulni. Men sizlarga наоборот tavsiya beryapman. Chiqqanlardagi bir marta bonus o'yinlari chiqib ketinglar. Mana bizning kanal bu. Bu yerda ham, короче, stavka bu narsa bosibdi. Qanday bonus olish kerak, nima qilish kerak, bu yerda ham полный o'rgatib boraman. Qaranglar. Buni bosdik. Mana bu yerda promokod shuni kiritamiz. Всё, o'tdi. Hozir kapcha so'raydi yoki bot so'raydi, siz odamsizmi, unaqamisizmi deb. Yo'q, bundan so'ramadi. Qaranglar. Всё, elektron pochta bilan Gmail. Oddiy narsa. Shunday kiritib qo'yasizlar, elektron pochtalaringni, keyin pastga nomer. Buni rasm qilib qo'yasizlar, parollaringni o'zlaring uchun. Keyin mana bu yerda Humo o'zgarib turibdi полностью. Eng kamida 10 ming so'mdan до конца ketaveradi. Xohlagandek to'ldirsalaring bo'ladi. Qaranglar, to'ldirgandan keyin shunday marta o'zim личка mni qoldirib qo'yganman. Mana qaranglar. Shunday deb yozasizlar. Sizlar kanal kursda, вот mana mening kanalim. O'shani yozib qidirasizlar, chiqadi. Bular buni bunday qirib ketadi, mana. Shu narsalarni oldim. Всё, oddiy. Xohlasang Xbetni, uni buni hammasini o'rgatib beraman. Qanday nima qilish kerak. Sizlardan bitta narsa, просто obuna bo'lib qo'ysalaring bo'ldi mana. Buni yo'q, bular buni ko'rmadi. Har doim asosda odam ko'payyapti. Hammasi jonli. Taka-tak ketyapti. Sizlarga eng oddiy yo'lni ko'rsatdim. Normal bonus olishdi. Всё. Mana o'shaning orqasidan 16 Pro Max oldim. Hozir shu orqali video olyapman. 14 Pro Max. Sigaret oldim deyman. Всё, bolalar, shunaqa gap. Nima kerak bo'lsa aytsalaring, полностью qilib beraman yordam. Qaytmaymiz. Aytgancha yana bitta eslatma. Agar kimdir Mosbitdan ro'yxatdan o'tib kamida 50 ming so'm tikib turib, shunday men личка mga shunday yozsa, man mana bu yerda ham aytib qo'yganman. Shunday men личка mga yozgandan keyin, короче, mana личка mga yozinglar deganman, bonus beraman. Бля, bonusman. Yana 50 ming so'm kartasiga o'tkazib beraman. Bu yerda ham xuddi shunday aytib qo'yganman. Shunaqa gaplar, bolalar. Kutaman yozishlaringni.